O'zbekiston Respublikasi prezidentining 2023-yil 21-dekabr kungi mahalla institutining jamiyatdagi rolini tubdan oshirish va uning aholi muammolarini hal etishda birinchi bo'g'in sifatida ishlashni ta'minlashga qaratilgan chora-tadbirlari to'g'risidagi 209-sonli farmoni ijrosi hamda mahalla yettiligining doimiy ravishda xizmat hududida bo'lishi, ishni xizmat hududidan boshlashni ta'minlash maqsadida profilaktika inspektorlariga tuman ichki ishlar bo'limlarida o'tkaziladigan talabki va kechki yo'riqnomalar bekor qilinib, tuman ichki ishlar bo'limlarining rahbariyati tomonidan onlayn yo'riqnoma o'tkazish va shu orqali topshiriqlarni yetkazish yo'lga qo'yildi. Buning natijasida profilaktika inspektorlari doimiy ravishda xizmat hududida jinoyat va huquqbuzarliklarning barvaqt oldini olish, aholi muammolarini aniqlash va boshqa profilaktik ishlarni olib borishi ta'minlanmoqda. Xususan, Izboskan tumani ichki ishlar bo'limi tomonidan namuna tarzida profilaktika inspektorlari bilan onlayn yo'riqnoma o'tkazilib, Izboskan namunasi joriy qilindi va eskicha yondashuvdan voz kechildi. Albatta, tizimga joriy etilayotgan bu kabi zamonaviy yondashuv profilaktika inspektorlarining aholi muammolariga o'z vaqtida yechim topishlariga va eng asosiysi xalqimizni davlatdan rozi bo'lib yashashlariga xizmat qilishi bilan ahamiyatli.